Assalomu alaykum. Sizlarga zo'r yangiligim bor. Men xudo xolisa may oxiriga lyulka nabor kursimni ochiq deb e'lon qilaman. Dars davomida sizlarga nimalar o'rgatiladi, bir aytib o'taman. Qaranglar. Birinchi ochirda lyulkamiz mustahkam, o'zini formasini ushlab turadigan, mustahkam qilib to'qishi va bunga qotiradigan qo'yib to'qishni o'rgataman. Mana qotiradigan qo'yib o'zini formasini ushlab turadigan qilib to'qishni o'rgataman va darslik ichida bolajonlarimiz uchun mana rukzak o'rgatiladi. Orqa oldi fanerli rukzak o'rgatamiz. Mana orqa oldi fanerli rukzak bo'ladi darsligimiz ichida va parfyumeriyalarni solish uchun dumaloq katta korzinkamiz bo'ladi. Va pamperslarni solish uchun esa turburchak korzinkamiz ham bo'ladi va avalniy korzinkamiz bo'ladi. Mana korzinkamiz avalniy korzinka va kichkina dorilar xochiskalar soladigan kichkina korzinka naborimiz bo'ladi. Undan tashqari yana pingvin to'qishni o'rgataman. Bu pingvinni ichiga bemalol narsalar solib qo'ysa bo'ladi. Mana keyingisiga pingvin o'rgataman. Korzinka bu ham xolisanglar bundan kattaroq, xolisanglar kichkinaroq qilib to'qisanglar bo'ladi. Mana ichlari chuqur, bemalol narsalar solib hadyalarga bersanglar bo'ladi. Darsligimizda shular o'rgatiladi va darslik boshlanguncha to'liq o'qigan 3 ta o'quvchimizga 50% skidkamiz bor va yana bitta hadyam o'zimni sumka kursim, bilasizlar, sumka kursim bor. Shu sumka kursim ichida 10 dan ortiq video darsliklarim bor. Birinchi to'liq o'qigan 3 ta insonga o'zimni sumka kurs darsligimni hadya qilaman. Mana xudo xolisa may oxirida lyulka naborimizga kurslarimiz ochiq deb e'lon qilaman. Ungacha hamma o'zini joyini band qilsin. Xudo xolisa sizlar bilan mustahkam lyulka nabor to'qib bemalol uyda o'tirib daromad qilishni o'rgataman.